Assalomu alaykum barchaga. Xonadonimizni remonti bu premium usulda qurilayotgan turgan hovli uy joyimiz. Bu noldan ko'tarilgan. Zakazlar bo'lsa qabul qilamiz. Noldan ko'tarib, hozir hovlini ham tashqarisini ko'rsataman. Uy qurmoqchi bo'lganlar, hovli qurmoqchi bo'lganlar, noldan ko'tarmoqchi bo'lganlar, yo bo'lmasam ko'tarib qo'yib ta'mirlamoqchi bo'lganlar marhamat, bemalol zakaz berasizlar. Qabul qilamiz. Xudo xohlasa inshaalloh. Ishlarni sifati. Zakaz beraverasizlar. Telefonlarimiz ekranda yozilgan. Zakaz.